yangi yil mahsulotlarimiz bilan birma-bir tanishib o'taman. Videoni oxirigacha ko'ring. Birinchi mahsulotimiz Winsome Magic Spray. Ikkinchi mahsulotimiz Winso Sonic va Winso Twitter. Uchinchi mahsulotimiz Winso Organic va Winso Active. Albatta keyingi mahsulotimiz Winso Turbo va Winso Twin Turbo. Hammasi original Yevropa mahsuloti. Yana ajoyib mahsulotimiz Winso Ultimate va Winso Exclusive Card. Keyingi mahsulotimiz Winso Active va Winso Pick. Keyingi mahsulotimiz Winso Airbag. 20 xilga yaqin hidi bor. Har bittasi takrorlanmas. Bu noodatiy azuritimiz Winso Jeans. Ushbu ko'rsatgan azuritlarimizni Donaga ham, Optimga ham xarid qilsalar bo'ladi. Murojaat uchun pastda raqam qoldiraman. Salomat bo'linglar.